Pulga ketdi? 34 million 700. 34 million. Hurmatli obunachilar, mana shu buqamiz Do'rmoncha chorva bozorida 34 million dedingizmi? 700. 34 million 700ga sotilibdi. Hozir endi вес ini ham bilib qo'ygan, taroziga kelgan. Qancha? 74. Ha? 574. 574 kilo? Gap yo'q. 574 kilo chiqdi mana, hurmatli obunachilar. 34 million 700 ga sotildi. Barakasini bersin. Bu esa 574 kilo chiqdi, gap yo'q. Hurmatli obunachilar, Farg'ona viloyati Do'rmoncha chorva bozorida, Bag'dod tumani Do'rmoncha chorva bozorida mana shu novvosimiz 56 mingdan tortib berishga baraka bo'ldi. Mana. 56 mingdan. Olganga ham, sotganga ham Xudo barakasini bersin. Mana. Nimaga? To'g'rini. 56 mingdan hozir kilosini bilamiz. Bosh, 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 Hurmatli obunachilar, 659 kilo chiqdi. 56 mingdan tirik bersak tortib berishgan. Mana shu yerga biror joyga beringlar. Ha, 56 mingdan. Olganga ham, sotganga ham Xudo barakasini bersin. Gap yo'q. Mana shu yerga.